vektorlarni o'rganishda davom etamiz demak vektorlarni ayirishning uchburchak usuli biz o'tgan darsimizda vektorlarni qo'shishning uchburchak usulini o'rgangan edik ana endi vektorlarni ayiramiz xo'sh mana bizga ikkita vektor berilgan bo'lsin mana bizga birinchi vektorimiz mana a vektor bo'la qolsin ikkinchi vektorimiz mana bu yerda qanaqa vektor b vektor berilgan bo'lsin mana b vektor bo'ldi ana endi qaraymiz bizga a ayrilgan b vektorini topish berilgan so'ralgan bo'lsan a ayrilgan b vektorini toping deb so'ralgan bo'lsa nima qilamiz umuman olganda vektorlarni ayirish bu qo'shish desak ham bo'ladi ya'ni nima deganini hozir tushuntiraman demak biz biror vektorlarni qanaqadir songa ko'paytirish mumkinligini yani, ko'rgan edik misol uchun bizga 2 b vektorini toping desa nima qilamiz mana shu vektorni 2 birlik shunchaki 2 marta mana davomiga yana o'zini qo'yadigan bo'lsak demak 5 birlik o'lchab 6 birlik ekan 6 birlik o'lchab qo'yadigan bo'lsak mana bu hosil bo'lgan vektorimiz 2 b vektor bo'ladi xuddi shunday yoki bo'lmasa bir taqsim ikki b vektorini toping desak nima bo'ladi shunchaki ikki marta qisqaradi mana bu hosil bo'lgan vektorimiz bir taqsim ikki b vektor bo'ldi ana endi e'tibor beramiz mana bu yerda minus b vektorini hosil qiling desa nima qilamiz mana bu yerda minus b vektorini hosil qiling desa nima qilgan bo'lardik minus b vektorini hosil qiling degani bu vektor uzunligi o'zgarmaydi ya'ni olti birlik bo'lib turibdi o'sha olti birlik bo'ladi va xuddi shu yo'nalishga qarama qarshi yo'nalgan vektor bo'lib qoladi demak qarama qarshi yo'nalgan vektor hosil bo'ldi mana shu hosil bo'lgan vektorimiz nima bo'lar ekan hozirgi holatda minus b vektor bo'lyapti demak bu bizga nima uchun kerak demak a ayrilgan b vektorni yozib olishimiz mumkinmi mu? a vektor qo'shilgan minus b vektor deb yozib olishimiz mumkinmi albatta mumkin demak mana shundan foydalanamiz demak mana bizga minus b vektorini topib oldik ana endi a vektorga minus b vektorini qo'shamiz vektorlarni qo'shish qoidasi qanaqa bo'lardi birinchisining demak uchiga oxirigi aniqrog'i ikkinchisini boshini qo'yamiz demak mana bu a vektorni keling demak a vektorni demak yo'q a vektor joyida tur tursin mana bu minus b vektorni biz parallel ko'chiramiz demak parallel ko'chiradigan bo'lsak nima qilamiz mana shu oxiriga ya'ni a vektorning oxiriga b vektorni boshini qo'yamiz va adan b ga yo'nalgan vektor o'tkaza qolaylik mana adan ga yo'nalgan v adan b ga yo'nalgan vektorni o'tkazdik mana adan b ga yo'nalgan vektorni o'tkazdik mana bu yerda hosil bo'lgan vektorimiz nima bo'ladi o'sha şey a vektor ayrilgan a vektor ayrilgan b vektor hosil bo'ldi ya'ni bu yerda aslida bu a vektor ayrilgan b vektor emas demak a vektor qo'shilgan minus b vektor deb yozib olishimiz ham mumkin ekan demak e, mana shu hosil bo'lar ekan ana endi har safar minus b vektorni topib olib o'tirmas ekanmiz, nima qilamiz shundan xulosa qilishimiz mumkin qaraymiz A vektorlarni ayirishda işte, nima qilar A demak biz b a vektorni ham olib olaylik demak a vektorni ham olib olamiz mana a vektorni oldik a vektorni mana bu yoqqa ko'chirdik demak a vektorni ko'chiradigan bo'lsak a vektorni ko'chiradigan bo'lsak qaraymiz qayerga o'qoib qoldi yerga uh -huh. qaytib nimani a vektorni yozuvi ko'chirib oldik demak o'tgan darslarimizdan biramiz vektorlarni ixtiyoriy joyga parallel ko'chirishimiz mumkin ana endi b vektorini ham ko'chirib olamiz mana b vektorini ham ko'chirib oldik va ko'chirayotganimizda ularning boshlarini bir joyga qo'yar qo'yarekanmiz ularni ayirish uchun va va biz a dan b ni ayiramiz to'g'rimi demak biz a ga yo'nalgan vektor yuboramiz demak a ga yo'nalgan vektor yuboradigan bo'lsak bu ayriluvchiga nisbatan bo'lar ekan demak bu a ayrilgan b vektor bo'lyapti ekan rostdan ham mana bu yerda demak mana b vektor bo'ldi mana bu yerda hosil bo'lgan vektorimiz mana bu yerda hosil bo'lgan vektorimiz bilan mana bu yerda hosil bo'lgan vektorimiz ba yuqorida mana bu yerda hosil bo'lgan vektorimiz bir xil bo'lyapti keling mana bu yerda hosil bo'lgan yashil bilan belgilaylik hozirgi mana shu vektorni mana shu ko'rinishda bo'lyapti va yuqoridagi vektorimizni keling mayli qizil vektor bilan belgilaylik demak biz qizil vektorimiz bu demak v vektorining qarama qarshisini topib ya'ni minus b ni topib hosil qildik bu yerda esa nima qildik vektorlar boshlarini bir nuqtaga qo'yib demak demak a dan b ni ayiratganimiz uchun a ga yo'nalgan kesma yo'naltirdik kesma deyishimiz mumkin yoki vektor va a ayrilgan vektor hosil bo'ldi demak bu uchburchak usuli ekan demak har doim ham demak minus b ni topib keyinchalik ularni qo'shib o'tirmagansiz shunchaki ularning boshlarini bir nuqtaga qo'yib demak ayiriluvchiga nisbatan yo'nalgan vektor yuboradigan bo'lsak hosil bo'lgan vektor ularning ayirmasi bo'lar ekan demak biz keyingi darslarda vektorlarni o'rganishda davom etamiz aniqroq qilib aytadigan bo'lsak vektorlarni va ayirishning parallelogram usulidan foydalanamiz